Assalamu alaikum hurmatli tinglovchi, bugungi dars mavzuyimizda 3 burchak ulangan 3 fazali elektr dvigatelni o'zgaruvchan 220 volt kuchlanishga ulanish sxemasini o'rganamiz. Avvalambor bir narsani bilishimiz kerakki, 3 fazali elektr dvigatellarga 380 voltlik 3ta liniya keladi, ya'ni A, B, C. Va har bir uchiga alohida-alohida fazalar uzatilib, shu orqali elektr dvigatelni rotorini aylantirib yuboradi. Bu ishlab chiqarish korxonalarida bunday ulanish uchun imkoniyat bor, chunki ularda 3ta liniya keladi. Lekin uy-joylarda, xonadonlarda o'zgaruvchan 220 kelganligi va bitta liniya bitta 0 bo'lganligi sababli bunda imkoniyat bo'lmaydi. Shuning uchun 220 voltda alohida sxema asosida elektr dvigatelni ishga tushirish mumkin. Buning uchun elektr dvigatelga ulanish uchlari har bir cho'lg'amda, ya'ni 3ta cho'lg'am bo'ladi. Shu 3ta cho'lg'amni har biriga alohida-alohida o'zgaruvchan 220 volt kuchlanish uzatilishi kerak bo'ladi. Shunda rotor aylanishga imkon bo'ladi. Buning uchun perkulyator va kondensator yordamida mana shu cho'lg'amlarini oziqlantirish kuchlanishlarini ta'minlash imkoniyati yaratiladi. Buning uchun mana perkulyatorimiz bor. Shu perkulyatorimizni prinsipial elektr sxemasi mana bu ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni pusk holatidagi tugmani bosgan vaqtimizda 3ta kontakt qo'shilgan holatda bo'ladi. Ya'ni pusk bosganimizda hammasi qo'shiladi. Qo'shilgandan keyin qo'yib yuborgan vaqtimizda liniya bilan neutral qoladi. Ya'ni qo'shilgan holatda qoladi. O'rtadagi K3 kontakti ajralib turadi. Stop kontaktini bosgan vaqtimizda 3 kontakt ajralgan holatda bo'ladi. Bosgan vaqtda 2 chetdagi K1 bilan K3 qo'shiladi. K2 ham qo'shiladi, lekin qo'yib yuborgan vaqtda ajraladi. Lekin K1 K3 qoladi kontaktda. Va shu orqali kondensator ulanish sxemasiga ega bo'lgan prinsipial elektr sxema yordamida shu elektr dvigatelni shu kondensator yana bitta liniya hosil qilib 3 oziqlanish kuchlanishi 220 volt o'zgaruvchan kuchlanishini ta'minlaydi. Mana ko'rib turibmizki, mana prinsipial elektr sxemasi, mana struktura sxemasi. Ulanish sxemasiga e'tibor beradigan bo'lsak, 220 volt liniyani uzatgan vaqtimizda mana bu cho'lg'amni oziqlantirib 0 ga keladi va bitta cho'lg'amni oziqlantiradi va keyingi cho'lg'amlarga esa oziqlantirishi uchun kondensator qo'yamiz. Kondensator tortilgan vaqtda shotdan o'tib boshqa liniyani oziqlantiradi. Shunda har bir o'ralgan cho'lg'amlar oziqlanish kuchlanishi 220 ga teng bo'ladi. Bu qanday aniqlanadi? 2ta kondensator qo'yiladi, elektr dvigatelni ishga tushiruvchi, ya'ni ishchi kondensator deyiladi va ikkinchi kondensatorimizni ishga tushiruvchi deyiladi. Tarmoqqa ulagan vaqtimizda boyiga aytgan perkulyatorim 3 liniyasi, ya'ni faza 0 qo'shiladi va ishga tushiruvchi kondensator qo'shiladi, elektr dvigatelni rotorini aylantirib yuboradi. Va to'liq ishga tushganidan keyin qo'yib yuborgan vaqtimizda mana bu kontakt qo'shadi, 220 volt kelayotgan kontaktlari qo'shilgan holatda bo'ladi. Endi qarabmizki, nima sababdan unda ajratib yuboryapti. Elektr dvigatelni qo'ygan vaqtimizda ma'lum miqdorda kuch kerak bo'ladi u rotorini aylantirib yuborishga. Mana shu aylantirish jarayonini ta'minlash maqsadida ishga tushiruvchi kondensator qo'yiladi.
Bu kondensator, mana kendi S1 bilan paralel ravishda ulanganligi sababli sig'im ortadi-da, elektr dvigatelli rotorini aylantirish uchun yetarli darajada kuchlanish bilan ta'minlaydi. Biz bilamizki, kondensator o'zidan o'zgaruvchan tokni yaxshi o'tkazadi. Shu sababli kondensator orqali yana bitta liniya hosil qilinadi-da, elektr dvigatelli uchala cho'lg'amini oziqlanish kuchlanishi bilan ta'minlaydi. Endi ishchi kondensator tanlab olish kerak bo'ladi. Ya'ni ishchi kondensatori xohlagan kondensatorimizni qo'ya olmaymiz. Bunga o'xshagan metal qog'ozli kondensatorlar bo'ladi. Sig'im tanlash jarayonida elektr dvigatelni quvvatiga qarab turib tanlanadi. Ya'ni elektr dvigatel agar 100 vatli bo'ladigan bo'lsa, unda 7 mikrofarad bo'lgan kondensator qo'yiladi. Agar elektr dvigatel 1 kilovatli bo'ladigan bo'lsa, har 100 vatga 7 mikrofaraddan olganimizda 70 mikrofarad kondensator qo'yiladi, ya'ni ishchiga. Endi bu ishchi qo'yilish jarayonida buning sig'imi yetarli darajada bo'lmaydi. O'sha rotorni aylantirib yuborish uchun ma'lum bir kuch kerak bo'ladi, chunki u yuklamada turgan bo'ladi. Ya'ni misol uchun suv nasosimi, stanokmi qanaqadir. Shuning uchun o'sha mexanizmni aylantirib yuborish uchun katta kuch kerak bo'ladi. Shunda bir tekisda ishlashi uchun boyiga knopkani bosgan vaqtimizda ishga tushiruvchi kondensator S1 kondensator bilan paralel bo'lib qoladi. Paralel bo'lganda uni sig'imi ortadi-da, o'sha kerakli bo'lgan kuchlanish bilan ta'minlab beradi. Va natijada elektr dvigateli rotori aylanib ketadi va aylanib jarayoni to'liq amalga oshirilgandan keyin tugma qo'yib yuboriladi. Shunda tugma qo'yib yuborilgan vaqtda ishga tushiruvchi kondensator ajralgan holatda bo'lib, ishchi kondensator esa ulangan holatda bo'ladi. U elektr dvigatelni rotorini aylantirishga yetarli hisoblanadi. Endi har 100 vatga 7 mikrofaraddan tanlab olinadigan bo'lsa, misol uchun 70 mikrofarad bo'ldi 1 kilovatli elektr dvigatelga. Bunday holatlarda S2 ishga tushiruvchi kondensator ishchi kondensatorga nisbatan 50% ga kam bo'ladi. Ya'ni 30-35 mikrofarad atrofidagi kondensator qo'yiladi. Faqat bitta narsani unutmangki, o'zgaruvchan 220 voltli kuchlanish kelayotgan vaqtda S1 ishchi kondensator mikrofaradasi, ya'ni sig'imi tanlab olingandan qat'iy nazar, butga qo'yilayotgan kuchlanish 500 voltdan kam bo'lmasligi kerak bo'ladi. Ishga tushiruvchi kondensator bir necha soniya ishlaganligi sababli unga 300-350 voltli kondensator qo'ysa bo'ladi va shu orqali elektr dvigatelni ishga tushirish mumkin bo'ladi. Agar kuchlanishi kam bo'ladigan bo'lsa, u qizishni boshlaydi va natijada uni dielektrga teshilib, kondensatorlar ishdan chiqadi. Shuning uchun tanlash vaqtida har doim ishchi kondensator 500 volt bo'lishi kerak, ishga tushiruvchi kondensator 350 dan yuqori bo'lishi kerak. Ya'ni 350, 400, 450 mikrofaradli kondensatorlar ham qo'ysa bo'ladi. Struktura sxemasida ko'rinib turibdiki, boyiga pergulchat emas, mana bu holatda ham bo'lsa bo'ladi, lekin qo'llarimizni ikkita qo'l bilan ishlashga to'g'ri keladi. Avtomatni yoqqan paytda mana pusk tugmasi turibdi, buni ham bosib yuborishimiz kerak. Shu elektr dvigatelni rotori aylanib ketishi uchun mana bamba ishchi kondensator bo'ladi, bunda kelib kondensatordan o'tib 3-chi liniyani hosil qiladigan bo'lsa, ishga tushiruvchi kondensator esa kontaktlar orqali, ya'ni pusk kaliti orqali elektr dvigatelga ulanyapti va bosgan vaqtimizda paralel ulanib sig'imni orttirib, elektr dvigatelni rotorini aylantirib beryapti va shu orqali o'zgaruvchan 220 voltli kuchlanish orqali 3 faza 3 liniyali 3 cho'lg'amli elektr dvigatelni aylantirsa bo'ladi. Hurmatli tinglovchi, bugungi dars mavzuimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda uchrashguncha xayr, sog' bo'linglar.